bismillahir rohmanir rohiym bismillahi rohmonir rohim qur'oni karim qissalaridan ibratlar darsimizdan bugun sanamiz yigirma beshinchi sentyabr ikki ming o'n to'qqizinchi yil muso alayhissalomga sehrgarlar iymon keltirishlik qissasiga yetib keldik olloh taolo aytadi sehrgarlar sajdaga yiqildilar oyatni tabirini qarang sajdaga otildilar ulqia degani ana shu şu, ya'ni shunaqangi iymon kirganki qalbiga ikkilanib u muso shu payg'ambar bo'lsa keraku deb o'tirgan emas otdi o'zini sajdaga deyapti bu uchun de judayam katta iymon kira insonga shunday otordi ya'ni o'zligini unutib yubordi u sehrgarda hozirgina fiavn uni yollagan shunday iymon kirib ketdiki o'zini uloqtirib yuordi deyapti sajdaga uni ustiga qarang shu yerda sehrgarlar sajdaga o'zini uloqtirdi emas sehrgarlar sajdaga uloqtirildilar ya'ni majbul siyg'a deydi arab tilida mana bu bildiryaptiki iymonni ana shu yerda olloh ularni qalbiga tiqqan olloh ularni shunday sajdaga otib yuborgan mana bu haqiqatdan ham hidoyat ollohdan va adashtiruv ollohdanligini bildiradi agar olloh bir odamni hidoyat qilsa shunday zalolatni ichidan hidoyatga qaratib otib yuboradi bu xayoliga ham kelmayotgan bo'ladi hidoyat degan narsa xuddiki o'zi ham sezmay qoladi shunday zalolatni ichidan olib hidoyatga uloqtirib uloqtirio hop nega unday bo'ladi chunki o'sha odamlarni asli toza bo'ladi baribir masalan tilla garchi ustiga axlat qoplanib qolsada tilla yuvib tashlaysiz asli chiqadi sehrgarlar ham shuncha vaqtdan beri sehrgar kofir bo'lib yurgan bo'lsa ham asli toza bo'lgan ekan shuning uchun ham olloh ularni tanlab sehrdan iymonga uloqtirib uloqtiribyuordi ulqiya deyapti shuning uchun ham ular sajdaga uloqtirildilar qolu amanna bi alamin aytishdiki biz robbil alaminga iymon keltirdik deyishdi işte. robbi musa va harun muso vaharunning robbisiga aslida robbil alamin desa muso vaharun alayhissalomlar ham kirardi ichiga lekin hozir aynan muso alayhissalomga ergashganligini tushuntiryapti va vahorunga aks holda olloh hammani robbisi faqat muso vaharuni emas ularning iymoni juda buyuk ish bo'ldi va uzrni qirquvchi katta bir hujjat bo'ldi ya'ni fir'avn uning xalqidan uzurni ketqizdida ularga bahona qolmadi demoqchi chunki kim g'olib bo'lsa ergashamiz deb kelishilgandiyu nimaga turib berishmadi shu gapda sehrgarlar g'olib bo'lsa sehrgarga ergashamiz muso g'olib bo'lsa muso alayhissalomga ergashamiz deyilgan demak maqsad mana ko'rinib turibdiki musobaqadan maqsad o'zini haqligini isbotlashgina bo'lgan xolos ana shu uchun ham ergashmadi baribir muso alayhissalomga va ularni yakson qiluvchi hujjat bo'ldiki bu muso alayhissalom haqiqatda robbul alamindan kelgan rasul chunki fir'avn yordam so'ragan odamlari fir'avn g'olib bo'linglar deb kuch talab qilgan sehrgarlari o'zlari mag'lub bo'lib o'tiribdi yani fir'avnni oxirgi umidi shulardan edida ular o'zi bo'ysunib iymon keltiryapti muso alayhissalomga <laughs> ana shu hal qiluvchi vaqtda iymonga kirib ketdi ular robbil alaminga sajda qildilar muso vaharuni jo'natgan olloh deb sajda qildilar fir'avn mag'lub bo'ldi shunday mag'lub bo'ldiki olam uni mislini ko'rmagandi hali ana undan keyin u kibrga o'tdi qaysarlik qilishga va botil davolarni davo qilishga o'tdi va hammani qo'rqitib tahdid qila boshladi shayx sumo aytganlaridek <laughs> ahli botil shunaqa o'zi qachon hujjatdan yengilsa sultoniga qarab chopadi degan ya'ni kuch ishlatishga o'tadi mana bu ahli botilni siymosi haqiqatdan ham sehrgarlarni o'ldiraman deb tahdid qildi iymon keltirishganligi uchun alloh taolo aytadi firavnni tahdidi haqida

ay yani, <coughs> men sizlarga nima qilishimni endi ko'rasizlar sizlarni qo'l oyoqlaringni teskaridan qilib kesaman deyapti va hammalaringni osaman hochga endi qarasangiz hozirgi kundagi tog'utlarda ham xuddi mana shunaqangi siyosat topasiz men sizlarga izn bermasdan turib nimaga iymon keltirasan ya'ni o'zlari masalan din degan narsani davlatga aralashishga yo'l qo'ymaydi lekin dinga hamma sohasiga ularni aralashishga haqqi bor hatto odamlar iymon keltirsa ham undan so'rab iymon keltirish kerak <laughs> mana hozir ko'ryapmizku hayotda davlat dinga aralashmaydi deb qo'yadida yoki din davlatga aralashmaydi deb qo'yadi lekin davlat dinni mayda mayda ahkomlarigacha aralashishga haqqi bor ekan bir narsa bo'lsa birdaniga chiqib bitta mullani olib kelib olib gapirtiriladi mana oddiy nikoh masalasida ko'ryapmiz hozirgi kunda shunga ham endi davlat aralashar ekan shu vaqtgacha allohu alam men bilishimcha bir sr davrida ham bunaqa gap bo'lmagan bo'lsa kerakda ya'ni nimaga meni ruxsatimsiz nikoh o'qiyapsan degan narsa xuddiki fir'avnchi bir zo'ravonlik feravn ham aytyapti mana nimaga men izn bermasdan turib sizlar unga iymon keltirib yborlar deyapti u sizlarni kattalaring ana shu o'rgatgan sizlarga sehrni deyapti bu ham bir ahmoqona gap agar odam shu botilni himoya qilaman desa yosh bolalar ham ustidan kuladigan gaplarni gapirib ekanda o'zi bilmagan holda chunki aytamizmi haligi kalamushga o'xshaydi kalamushni bunday burchakka qissangiz qochishga joy qolmagandan keyin ilingan joyga o'zini otadi o'ylab o'tirmaydi nima bo'ladi sizga qarab ham o'zini otaveradi xuddiki ana shu burchakka qisilgan hujjatda dalilda yengilgan botil ahli ham mana shunaqa bo'ladi ilingan joyga o'zini uraveradi chiqishlik uchun bu gapni qarang firavnni gapini bu sizlarga sehrni o'rgatgan shu bo'ladi o'zi kattalaring deyapti axir sehrgarlarni firavn topib keldiku muso alayhissalom emasku muso alayhissalomi topib kelganda edi aytsa bo'lardi ha o'zingga o'xshagani topib kelibsan deb o'zi topib keldi firavn ularni qanday qilib muso alayhissalom ularga o'rgatgan bo'lardi birinchi marta uchrashib turishi bo'lsa birinchi marta ko'rishishi bo'lsa uni ustiga sehrgarlar hozirgina firavnni izzati bilan deb tashlayotgan bo'lsa muso alayhissalom fir'avnni izzati bilan deyishni o'rgatadi bu ahmoqlik fir'avnni ana shu burchakka qisilganidan kelib chiqyapti bunaqangi ahmoqlikniquraysh ham rasululloh i valmga ham aytgandida allimu haligi quraysh aytadi alloh taolo qur'onda aytgan bir ajamiy odam ahli kitoblardan bir olim makkaga <laughs> kelib ketib yurgan bo'lgan ekan deyishgan ana o'sha qur'onni o'rgatib ketyapti bunga deb davo qilishgan rasululloh s alayhi vasallamga shunda alloh taolo bu ahmoqlikka rad beryapti degan ular u inkor qilayotgan tillari rohib makkaga kelib ketayotgan rohib o'sha o'rgatib ketyapti muhammadga deyishganda saslallohu alayhialam ajam bo'lsa u ha bu qur'on ochiq arab tilida tushayotgan bo'lsa ajami degan degand ajamiy arabcha o'rgatib ketyapti ketyaptikau qur'onni uni ustiga rasulullohm kitob o'qishni bilmasalar ajam tilini bilmasalar qanaqa qilib ajamiy arabga o'rgatib ketadi kelib endi fasohatlik qur'onni nimaga o'zi u ajamiyni o'zi yozib olmagan unda hammasi mana bu yuqoridagi gaplarni ayni o'zi botil burchakka qisilganidan darak beradi nimadir qilib shu vaziyatdan chiqib ketishni istaydi endi parosati kam odamlar ishonarkanda shu gaplarga hozir ham masalan shukun bir davat qilsa bir odam birdaniga chiqib orqasida falonchi bunga yozib beryapti kallasi ijaraga olingan ha o'sha ijaraga oluvchi odam shuncha kallalik ekan o'zi chiqib gapirmaydi bunda o'zini o'zi ko'z ko'z qilib nima manfaat u odamga orqada berkinib olib birovlarni kallasini ijaraga olib pul berib gapirtirishlikdan bu narsalar hammasi odamlarni shu hujjatda zaifligidan chiqadi ana shu sizlarga sehrni o'rgatgan kattalaring bo'ladi deyapti hali bilasizlar hammang qo'l oyoqlaringni teskaridan kesaman deyapti bu musla degani ya'ni, yani azob berib qiynayman deyapti va qochga osib qo'yaman keyin qoni oqib oqib o'ladi odam oyog'ini teskaridan kesib xochga osib qo'ysa oqib oqib o'ladi odam qiyin bu narsa ya'ni fir'avn va atrofdagi uning jamoati sehrgarlar iymonini e ko'rishganda va ularni ahli ilmlari bilan o'zi mana iymon hujjati qoyim bo'lganda ular g'olibligi o'zi ko'rinib qolganda fir'avn katta bir chiganlikka tushib qoldi ya'ni dovdirab qoldi va sehrgarlarga qarab dashnom berib ketdi ularni ya'ni qo'rqitib ketdi musoga ke, iymonga ke men izn bermasdan turib iymon keltirioa chunki u o'zini hokim deb e'tiborga olyapti hamma narsa unga itoat qilish kerak ekan ana shunaqa fikrlayapti so'ngra ularga ollohni mana bu so'zida aytganidek <mabosuzda> mana bu so'zni hujjat qilyapti sizlarga sehrni o'rgatgan kattalaring mana shu bo'ladi deyapti bu aslida mukobara mukobara degani ya'ni haqiqatga ko'z yumish kibr chunki hamma buni botilligini biladi ular muso alayhissalom bilan shu bugun uchrashdiku xolos avval hech kim hech kimni ko'rmagandi bu yerda qanday qilib muso alayhissalom ularni kattasi bo'ladi qachon o'rgatib ulguribdi uni ustiga sehrni ularga shunday qilib firavn mana quloqlarni oyoqlarini qirqishlik bilan tahdid qildi arof surasida aytadi boshqa bir oyatda mana bihi an lakum degan men izn bermay turibsizlar iymon keltirib yoldinglar bu bir makr hiyla bu shaharda sizlar makr qilyapsizlar shahar ahlini olib chiqib ketishlik uchun ya'ni kelishib olib ish qilyapsizlar bu ham hozirgi kunda ko'p uchratasiz bir da'vatchi uch to'rtta davatchi bo'lsa kelishib olib ish qilyapsizlar deb o'ylaydi haligi tog'utlar sen uni gapirasan men buni gapiraman deb ikkalang kelishib olib ish qilyapsan deydi hammang bir bo'lib turib oxiri o'sha mansabni egallamoqchisan fir'avn mana shunaqa tahlil qilyapti hozir bilasizlar degan bu ham xuddi shundayoyoqlaringni teskaridan kesib hammalaringni hochga osaman fir'avn sehrgarlarni makr qilganlikda tuhmat qilyapti ya'ni muso bilan o'rtada bo'lgan ish kelishuv bo'lgan o'zi deyapti kelishib olgansizlar sizlar <laughs> misr hukmiga egalik qilib ahlini misrdan quvib yuborish uchun kelishgansizlar deyapti sehrgarlar nima deb javob berdi shunda firavnga ularni sehrgarlarga bu firavnni tahdidi foyda bermadi ular ulardan qo'rqmadi ya'ni alloh taolo aytadi mana doir degan sehrgarlar aytishdiki hech qisi yo'q la doir degani hech qisi yo'q bular o'ziga o'zi tasallu bildiryapti bir birlariga tasalli bildiryapti uni ustiga shu yerda siz hozir vaziyatni tasavvur qiling ulamolar aytishdiki o'n minglab sehrgar bo'lgan bu yerda to'rtta beshta <manyi> sehrgar emas o'n minglab hop yuzlab sehrgar bo'lgan bo'lsa ham deng mayli o'n minglab emas birdaniga ularni ichiga shunday iymon kelgandan keyin bir biriga ular dalda bo'lyapti hech qisi yo'q xavotirlanmanglar deb bir birlariga aytishgan sabr qilinglar qo'rqmanglar la doir degani hech qisi yo'q inna ila robbina biz robbimizga qaytamiz <laughs> mana kecha işte, tafsir darsida de aytgan ma'noimiz mana shu kim iymonini yutgan bo'lsa agar ya'ni g'olib bo'lgan bo'lsa iymon bilan ana shu oxiratni dunyodan afzal ko'rgandan g'olib bo'ladi masalani siri shuda sehrgarlar aytyaptiki qisi yo'q hozir ozroq zarar ko'rsak deyapti chunki biz oxir oqibat robbimizga qaytamiz ya'ni ajilani ajiladan yaxshi ko'ryapti kelgusi hayotni hozirgi hayotdan afzal ko'ryapti biz umid qilamizki robbimiz bizni xatolarini xatolarimizni kechirishligini biz birinchi mo'minlardan bo'lganimiz evaziga endi bu yerda qarang hozirgina ular fir'avn oldida savobga tama qilib turgandi endi olloh oldidagi savobga tama qilib qoldi odam mana shunaqa darajada o'zgarib ketishligi mumkin ekan shuning uchun hech qachon inson tirik ekan undan umidni uzish yaramaydi bo'lmaydigan odam bu befoyda bunga deyish kerak emas tirik ekan inson umidni uzish kerak emas qarang hozirgina fir'avnni hadyasiga fir'avnni mansab berishligiga tama qilib turgan odam endi ollohga olloh huzurida bir narsaga tava qilyapti ajr savobga biz birinchi mo'minlardan bo'lganimizga olloh bizni mag'firat qiladi endi inshaalloh deyishyapti qanday birinchi mo'min ular ya'ni qiptiylardan birinchi mo'min shu vaqtgacha bani isroilliklar iymon keltirgan muso alayhisaom lekin qiptiylar ya'ni misrliklar iymon keltirmagan bo'lgan xalqi ham hukumati ham birinchi bo'lib sehrgarlar iymon keltirdi addor vad doir va doror hammasi bir ma'no ma'nodaap la doir degani la daror degani zarari yo'q nima qilsang qilaver deyishyapti bizga zarari yo'q nimani tahdid qilsang ham biz parvo qilmaymiz deapi chunki biz robbimizga qaytamiz va sen bu <fu> qilgan ishlaring ollohga maxfiy qolmaydi olloh bizga ham mukofot beradi seni ham jazoingni beradi deyisyapti ya'ni biz qilgan gunohlarimizni boshqa bir oyatda keladi sen bizni majburlagan bu sehrni olloh kechiradi deb umid qilamiz biz birinchi bo'lib iymon keltirganimizga mana bu dalolat qiladiki fir'avn sehrgarlarni tovan va kurhan olib kelgan sehrga shuning uchun ham ular iymon keltirgandan keyin aytyaptiki sen bizni majburlagan sehrni olloh kechiradi deb umid qilamiz deyapti qanday majburlagan fir'avn ya'ni vaziyat bosim shu darajada bo'lganki bir odam qilmayman men sehr deyishga okay. ham qo'rqqan hali iymon keltiraman deyishni qo'ying qilmayman men sehr deyishga ham qo'rqqan hozir masalan agar bir davlatda imomlar bo'lsa bitta imom imomlikka shunday ariza berib men chiqdim imomlikdan desa bu darajaga bormaydiku to'g'rimi demak agarki shu darajada bo'lsa ham uzr bo'lmaydi aslida dinga qarshi kurashgan odamga mana hozir sehrgarlarga iymon keltirmaganda uzr bo'lmasdi to'g'rimi fir'avn ularni majburlab olib kelgan ekan qilasan sehr dedi lekin o'shanda ularga haqqi yo'q edi baribir men majburman deb sehr qilishlikka chunki bir narsa qilib qochib ketsa meni qo'limdan sehrgarlik kelmaydi desa o'zini bir uquvsiz qilib ko'rsatsa bo'lardida ana shu uchun ular hozir iymon keltirmaganda ularga ham uzr bo'lmasdi sehrgarr o'zi aytyapti biz majburlab olib keldik sen deyapti endi aytmoqchi bo'lganimiz bugungi kunda ana sehrgarlik vazifasi talab qilinayotgan odamlar jurnalistlar bo'ladimi imomlar bo'ladimi chiqadida masalan dinga qarshi bir gapni gapirib qo'yadi qarasangiz ertasi kuniga keyin chiqib meni gapimni kesib tashlashibdi o'zlariga yoqqan joyini qoldirishibdi men boshqa gaplarni ham batafsil tushuntirgandim dinni yomonlagandek qilib gapirmagandim men deb yotadi xuddiki bu kishi birinchi marta ko'ryaptida o'sha holatni aslida ma'lumki har doim shunday u odamdan o'n minut yigirma minut domladan bir narsaga bir maslahat berish intervyu olinsa uni yigirma minut sayratib qo'yib qo'ymaydi uni uch to'rt soniyalik o'ziga kerak joyini oladida qolgan joyini qirqib tashlaydi keyin men tahdid ostida gapirdim degan gap uzr bo'lmaydi unga a shunday kelib xohlagan odamdan intervyu olaverarkan imomlardan xohlagan narsasini imomlar orqali oqlab olaverarkan u odam chiqishi kerak imomlikdan rizqi o'shanga qarab qolmaganku ya'ni bu majburlik uzr bo'lmaydi sehrgarlarga ham mana aytyapti ular sehrgarlar ham bizni sen majburlading bu sehrga biz shunday qilib mana birinchi mo'minlardan bo'ldik umid qilamiz alloh endi bizni kechirsa deyapti ibn abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlar shundaa qarang tongda sehrgar edi kechga kirib shahid bo'ldi bular yani, hech narsa qilmadi deyarli bir kun sabr qildi qochga osilib qon oqib o'lishiga ketdi shuncha ishlari hayotdagi yomonliklari yuvildi inshaalloh nafaqat yuvildi balki shahid oliy darajaga de. yani ketdi demak iymon yo'li mana bunaqangi uzoq yo'l emas olloh xohlasa bir kunda shuncha hamma hayotdagi narsalar gunohlar kechirilib shunday jannatga kirib ketadi yani. odam arob surasida ham boshqa bir oyatlarda fir'avnni tahdidi haqida gapiradi alloh taolo aytadi sehrgarlar aytgan o'shandasen bizdan intiqom olayotganingni sababi faqatgina biz robbimiz oyatlarimiz robbimiz oyatlari kelganda iymon keltirganimiz xolos deyishyapti şey boshqa jinoyatimiz yo'q bizda robbimiz oyatlari kelganda iymon keltirdik xolos ana shu uchun bizdan sen bu intiqomni olyapsan ey robbimiz ustimizdan sabrni yog'dirgin vatfana muslimin musulmon holda bizni vafot ettirgin deyishgan Ula, ular o'limdan qo'rqmayapti qarang musulmon bo'lmasdan o'lib qolishdan qo'rqyapti shuning uchun bular hozir o'limni orzu qilgani ham yo'q mana bu yerda tezroq jonimizni olib qo'ygin ey olloh bizni firavn qiynavermasin deyotgani yo'q musulmon bo'lib jonimizni ol deyapti musulmon holda yusuf alayhissalom qissasida ham aytdikku bu narsani o'limni orzu qilish boshqa dunyoda ozordan bezor bo'lib lekin musulmon bo'lib o'lib olishga xavotirlanib shu iymonimdan ayirib qo'ymasin meni deb iymon o'limni orzu qilish boshqa narsa bu joiz fir'avn sehrgarlari ham mana shunday qilyapti h hayotiga qayg'urgani yo'q iymoniga qayg'uryapti musulmon bo'lib o'lib olaylik o'shangacha bizni ustimizdan sabrni yog'dir deyapti ifroh kalimasini qarang ifroq masalan bir paqir suvni olasizda boshingizdan quyibyuborasizu ana shuni ifroq deydi hamma yog'izga boshingizdan oyog'ingizga yopiladi sabr ana shu darajada kerak bo'ladi bu tog'utni oldida turib shunday degandan keyin shuning uchun ham mana shu duoni hamma qadimdagi islohotchilarni hayotda topasiz alloh taolo payg'ambarlar atrofidagi qaysi payg'ambar bo'lsa ham ansorlari haqida aytgan ularni so'zi shunday bizni qadamimizni sobit qil kofir qavmga nusrat ber yoki boshqa bir o'rinlarda kelgan ustimizdan sabrni yog'dir chunki inson sabrga ko'milmasdan turib chidamaydi u zo'ravonligini oldiga ular <laughs> firavnga <laughs> aytyapti sen bizdan inkor qilgan narsang bizga ayb qilayotgan narsang ollohga iymonimiz holbuki bu haq bu ollohni <laughs> oyatlari deyapti ey robbimiz ustimizdan sabrni yog'dir musulmon holda vafot ettir de lana, sabran, de bizni deyapti robbana hablana ha keng sabr bergin bizga bizni qamrab olsin hamma qirramizni qamrab olsin bizni iymonda sobit qilgin xuddiki bir meshdan suvni quyilgandek qilib deyapti mana ustimizdan sabrni quygin toki qalbimizda biror xavf qolmasin sendan boshqadan bir qo'rquv va umid ham qolmasin sendan boshqadan va bizni o'z huzuringga ko'tarib vafot ettirgin musulmon holimizda fitnaga solmagin bizni deyapti mana shu hadis mana shu borada hadis kelgan rasululloh aytdilar but inson agar shu darajada diniga fitnaga uchrashdan qo'rqsa o'limni orzu qilsa bo'ladi hayot yaxshi bo'lsa yashat vafot yaxshi bo'lsa vafot ettir deb o'limni orzu qilish joiz bo'ladi chunki inson bu yerda joniga qo'rqqani yo'q iymoniga qo'rqyapti toha surasida yana aytadi bu mavzuni olloh hikoya qiladi sehrgarlar aytishgan qo biz seni afzal ko'rmaymiz bizga kelgan bu bayinotlardan bayonotlardanfatona va bizni yaratgan zotdan seni afzal ko'rmaymiz isor sifatini zikr qilyapti ular ya'ni yana o'sha gapni aytamiz inson oxiratni dunyodan afzal ko'rmaguncha amal qilolmaydi agar qachon dunyoni afzal ko'rsa biror bir ne'matini bo'lsa ham oxirat ne'mati turganda bu odam amal qilolmaydi sehrgarlarham qachon amal qila oldi qarang qachonki ularda shu sifat hosil bo'lganda ya'ni bu kelgan oyatlarga va robbimizga seni almashmaymiz biz deyapti senga uni alashmaymiz ya'ni sen uchun undan biz voz kechmaymiznimani hukm qilsang hukm qilaver deyapi sen bu hayot dunyoda hukm qilasan biz robbimizga iymon keltirdik xatolarimizni kechirsin deb va sen bizni majburlagan u sehrni kechirsin deb iymon keltirdik mana yuqorida aytgan gap tasdig'i firravnlarni majburlagan lekin hozir agar ular shunda sehr qilib o'lsa iymon keltirmasa shunda javobgar bo'larmimi majburlik bu yerda o'tmasedi ungaholloh yaxshiroq va boqiyroq deyaptilar aslida mana bu yerda qarang firavn bilan ollohni taqqoslab olloh yaxshiroq va boqiyroq deyish to'g'ri bo'ladimi umuman tarozini ikki pallasiga qo'yilmaydiku bu olloh bilan firavn nega ular bunday deyapti olloh yaxshiroq va boqiyroq Hazır, yani va, uzuni, sar, abruh, bu yerda hozir ular taklif qilayotgan firavnlar ya'ni taklif qilayotgan narsalarga nisbatan gapiryapti ular va o'sha narsalardan o'zini olib qochish uchun shunaqangi ta'rif beryapti firavn taklif qilayotgan mansab firavn taklif qilayotgan obro' hayot bu narsalardan ko'ra olloh huzuridagi narsalar deyapti yaxshiroq va voqiroq firavnni ollohga taqqoslamayapti qisqasi firavn berayotgan ajri savob bilan olloh berayotgan ajri savobni taqqoslayapti bu yaxshiroq va boqiyroq deyapti kim robbisiga jinoyatchi bo'lib borsa unga jahannam unda u na o'ladi na yashaydi kim ollohga iymon bilan borsa solih amallarni qilgan bo'lsa ularga oliy darajadlar bor jannatu adnin tajri min tahtiha al anhar ostlaridan anhorlar oqiydigan jannatlar bor fiha ular unda abadiylar zalika jazao vjazaka gunohlardan poklanganlar mukofoti mana shudir endi qarang firavnni sehrgarlarini gapi bu hammasi sehrgarlar da'vatchiga ayan ketdi qarang qayerdan bunday bo'lyapti ular masalan kitob o'qib o'tirgani yo'q hozir muso alayhissalm qarab o'tiribdilar bu yerda ular da'vat qilib ketyapti firavnni mana bu muso alayhissalom tashlagan urug'ni ko'kargan niholi bu o'tgan darslarda aytdikku musobaqadan avval muso alayhissalom ularni qalbiga iymon urug'ini tashlagandi ollohdan qo'rqinglar ollohga kurashgan odam xor bo'ladi yaxshilikka olib kelmaydi deb iymon urug'ini tashlagandi ana endi iymon mana hozir ko'karib meva berdi qarang iymon kirgan paytda da'vatchiga aylanib ketdi bu hech qanday kitob o'qimagan bular undan avval hech narsa bir maruza eshitib yurmagan ular bitta shu gapni ta'siri ana shunaqangi meva beryapti shuning uchun ham aytdikku u urug'ni ekish kerak vaqti kelib u mevasini chiqaradi mana bulardagi hozir bu gaplar fitratdan chiqyapti iymon o'sha fitratni qo'zg'ab fitrat yubordi kirgan paytida ana shundan ular da'vat qiyai keyin o'zi inson sehrgar bo'lish uchun baribir o'qimishlik bo'lishi kerak bo'lganda qadimda o'qimishlik bo'lmasdan turib sehrgar bo'ib bo'lmagan shuning uchun ham saharin alim dediku firavnni ayyonlari bilimdon sehrgarlarni olib kelasan dedi inson demak bilimdon bo'lsa va bilimdon inson iymonga kelsa ko'ryapsizmi qanaqa foyda beradi hayotda mana shuni bugun ko'ryapmizku oddiy masalan bir aktyor bo'lib yurgan odam iymonga kirib ketyaptida shunaqangi ma'ruza qilyapti uncha muncha mulla qila olgani yo'q hali o'zbekistonda unaqa ma'ruzani yigirma yil haligi madrasada o'qigan masjidda ma'ruza qilgan odamlar qila olgani nimadan mana shu narsa desa chunki ana shu o'qimishlik odam dinga kirishligini manfaati katta bo'ladi ko'p xizmat qiladi bu odam hozir sehrgarlar ham o'qimishlik odam edi dalil yuqorida aytdik saharin alim dedi bilimdon demak iymonga kirgandan keyin ko'ryapsizmi ana shu ilmlar uni qalbidagi zehnidagi ilmlar shunday dinni foydasiga ishlayapti yana bularni qarang qanday hikmat bilan da'vat qilyapti firavinga qarab sen jahannamda yonasan hali degani yo'q toki ular yanada haligi firavnni o'ziga qarshi qo'zg'ab yanada qattiq azob berishligiga sabab bo'lmasinda nima kerak endi o'sha hozir balki qarang kimiki jinoyatchi bo'lib robbisiga yo'liqsa jahannam yonadi jahannamda de yonadi na o'ladi na yashaydi unda deyapti ko'ryapsizmi qanaqa xuddiki muso alayhissalomni da'vatidan bir meva bu hosil muso alayhissalom ham firavnga borib xuddi shunday da'vat qilgandiku ya'ni sen deb emas jahannamda yonasan deb emas umumiy qilib gapir uni jig'iga tegmayadi kim agar allohga iymon keltirmasa yonadi jahannamda xuddi shunday kim amal qilsa jannatga kiradi xuddi shu buloqdan sug'orilgan ekanda busehrgarlara an qarag muso alayhissalomni bulog'idan ana shuning uchun xuddi shu uslubda ular ham davat qilyapti sehrgarlar firavn ularni tahdid qilgan paytda la sirok deyapti biz seni baribir afzal ko'rmaymiz ya'ni ovora bo'lma biz bo'ldi qaytmaymiz bu yo'ldan deyishyaptida va sendan salomatlikni biz ko'rmaymiz istamaymiz deyapti ya'ni mana ollohni hujjatlarini ko'rdik oyatlarini ko'rdik biz seni biz ixtiyor qilmaymiz bizga hosil bo'lgan hidoyatni evaziga va yaratgan zotimizni evaziga seni tanlamaymiz deyapti u zot haqlik ibodatga bo'ysunishlikka sen bo'lsa nimani hukm qilolsang hukm qilgin ya'ni ey fir'avn xohlaganingni qil deyapti sen mana bu hayot dunyoda hukm qilasan xolos seni hayot dunyodagi hukming bu dunyoda xolos oxiratga o'tmaydi de hukming deyapti yani. bu dunyo zavol topadi o'tar ketadi deyapti yani. biz robbimizga iymon keltirdik alloh bizni xatolarimizni kechirsin gunohlarimizni kechirsin olloh yaxshidir vaboqiydir ho'p mavzu tushunarli keyingi bahsga o'tamiz fir'avn shunda qavmini adashtirdi va o'zlariga ergashganlarni adashtirdi ya'ni shuncha narsani odamlar ko'rdi qarang haroyiq bor hozir bu yerda bitta fir'avn yoki uni askarlarigina emas nimaga iymon keltirmadi xo'p firavn iymon keltirmaganiga qo'shimcha haloyiqdan nimaga birov bir o'lik qalblar birontasi bu yerda tirilmadi chunki hozir keladi boshqa oyatlarda alloh taolo aytgan ana shunaqangi o'zi yengiltak qavm edi ular ham firavnda nima kasallik bo'lsa ularda ham bor edi ana shu uchun xalqdan birontasi iymon keltirmadi u kasallikki shu dunyodagi o'tkinchi lazzatdan voz kechishdan qo'rqish alloh taolo aytadi fir'avn qavmini Fir adashtirdi ularni hidoyat qilmadi bu oyat nega kelyapti fir'avnni haligi gapiga javob bo'lib kelganboshqa oyatda kelgan g'ofur surasida firavn qavmiga qarab aytgan misr xalqiga qarab men sizlarga iu o'z fikrimni aytaman degan mendan boshqaga ergashmanglar ya'ni adashasizlar mengina sizlarni to'g'ri yo'lga boshlayman degan endi mana shunga javob qilib olloh aytyaptiki firavn to'g'ri yo'lga boshlamadi aofiravn firavn qomini zalolatga boshladi to'g'ri yo'lga emas bu misr xalqiga va misr podshohlariga shu kasallik ekanda aytyapmiz mana sisi bir ikki yil avval bir gapirgan gapi bor mendan boshqa hech kimni gapiga quloq solmanglar deydi qarangda xuddi fir'avn aytgan gap bu <laughs> mauriykum illa ma aro deysiz shu darajada ham o'xshash bo'ladi firavinga bu firavnni so'zi mana qur'onda turibdi bu gap firavn aytganki xalqiga ma urikum illa ma aro degan ya'ni men ko'rsatayotgan narsalardan boshqasini sizlar o'ylab ham o'tirmanglar degan meni fikrim fikr ana shuni fikrlanglar mengina sizlarni to'g'ri yo'lga boshlayman busi ham xuddi shunday degandi hech kimni mendan boshqa gapini eshitmanglar ikki yil muhlat beringlar menga degan ikki yil ko'rasizlar hammasi joyga tushib ketadi dedi besh yil bo'lib ketdimi qancha bo'ldi qarang mana olti yil bo'ldimi besh yil bo'ldimi hamma narsa orqaga ketgan bo'lsa ketgan biror narsa oldinga yurgani yo'q na bir dunyoviy sohada na bir diniy sohada odamlar lekin ishondida ana shu gaplariga chunki odamlar ham o'zi yengiltak edi ko'rdikda odamlar hammasi raqs tushib lapanglab erkak bor ayol bor o'sha odam prezident bo'lganda ana endi ihvonlar ketdi bizga endi mana haligi qo'shiq eshitma raqs tushma nasha chekma deb tazyiq qiladigan hukumat ketdi bizda ana shunaqangi harom harishga erkimizni bergan hukumat keldi deb lapanglagan odamlar hammasi chiqib ko'chada bari besoqollar yarim yalang'ochlar ana shu xifof qavm degani xifof qavm xifof qavm degani yengiltak qavm yengiltak qavm o'ziga o'xshagan mana bunaqangi yengiltak podshohga aldanmay iloji yo'q ekan bu alloh taolo fir'avn haqida xuddi shuni aytgan u qavmni ustiga chiqib olib ana shunday baland bilan balandparvoz gaplarni gapirib va'dalar bersa odamlar ishonib ketdi degan degani ayni shu ma'no bo'ladi fastaxofa degani fir'avn qavmini xifof ya'ni yengiltakligini ko'rdi yani ana shunda ular yengiltaklikka boshlasa itoat ketdi ular bir narsalarni kutib oxiri keyin adashishdi degan u fosiq qavm bol ana shu uchun ham bugungi kunda endi dodvoy mana kech bo'ldi befoyda bo'ldi odamlar tushunmaydi hali hamki o'sha ketsada boshqa ketsa yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi lekin bir narsani tushunmaydiki odamlar hamma joyda shu nafaqat bu misrda hamma joyda shu u bitta podshoh ketib boshqa podshoh kelish bilan hammasi yaxshi bo'lib ketmaydi tizim siyosat umuman o'zgarishligi kerak shu darajada ham mana qarang hozirgi kunda dushmanlar ochiq aytyapti odamlar hali ham lekin irhobiylar yoki boshqalar sizlar kursini egallamoqchisizlar deb odamlarni mana shu da'vatchilar gapini tushunmaydi kecha kunduzda bo'lyapti tramp aytyapti sisiga qarab ikkalasi uchrashib yuribdida hozir ular shu vaqtgacha misr hokimlaridan birontasi sisichalik misrda ish qil olmagan deyapti bizga bu sisichalik bu manfaat bermagan bironta prezident shu vaqtga qadar deyapti hatto sini bor ekan deyapti endi sizga savol nima ekan u sisi qilgan ish misrda ko'rsating shu darajada g'arbni ko'zini quvnatibdi u mana amerikani trampni nima u bir savol bering o'zizga nima qilgan masalan siyosatni kuchli qilyapti uh, bu yo'q yoki iqtisod kuchayib ketdimi seksin zamonida yo'q odamlar musirdan ovqat yeb yuribdi misr xalqini o'n foizimi o'n besh foizi qabristonda yashaydi uyi yo'q uni ustiga hozir umuman iqtisod undan avvalgidan besh battar u pastga cho'kib ketgan nimada u yuksaldi misr bitta narsada yuksaldi sesin davrida uki dinga qarshi kurashda bundan ochiq odamlarga bir dalil kerakmi bu hokimlar amil ya'ni sotqin yollanma odamlar bilan bitta narsada haqiqatda misr bugungi kunda avvalgi hech bir prezident qil olmagan darajaga bordi u nima dinda tanazzulda rostdan ham husn muborak davrida o'qiganmiz mana biz husn muborak davrida o'qiganmiz odamlar bemalol soqol qo'yib yuraverardi ko'cha ko'yda unaqangi yalang'ochlik ko'pemasedi maktablarda ertalab quron aytilinardi bitta hadis bilan maktab boshlanardi haligi bitta o'quvchi chiqib bitta qur'on oyati bitta hadis aytib berardi maktab boshlanardi hozir sesin maqtab maktab boshlanadi maktab, maktab programmalarida qur'on hadis bor edi hammasida hozir chiqarib tashlanyapti aashardham bir odamga o'xshab o'qitardi bu narsalarni ukuš. hozir yo'q quruq nomiga o'qish o'qituvchilarga qarasan sigaret chekib oyog'ini stol ustiga chiqarib o'tiradigan posiqlar haqiqiy bir tuzquru o'qituvchilar bo'lardi bu o'sha vaqtlarda hus mubolak zamonida bo'lsa bu şey. ham bundan ochiq ortiq bir dalil bo'ladimi g'arb o'zi aytyapti shu siysi qilib berganchalik bizga birorta misr podshohi hali bu aytganimizni qilolmagandi deyapti bu degani hali biz buni qo'yamiz shu yerda o'tiradi kerak degani bundan ochiq dalil bo'lmaydi amil ekaniga podshohlar ya'ni yollanma odamlar ular hali hammiz odamlar tushunmaydi amerikaga okay, yoki boshqa yevropaga iltimos qilib yotishadi haligi demokratiyani bizga beringlar demokratiyani olib kelinglar ular demokratiyani o'zini yurtida qo'llaydi seni yurtingda emas chunki seni yurtingda demokratiya qo'llanilsa biladi ular demokratiyani ortidan islom ko'karib ketishini shuning uchun ham g'arbda demokratiya bo'lishligiga ular umuman e'tiroz bildirmaydi kerak bo'lsa da'vat qiladi lekin sharqda demokratiya bo'lishiga hech qachon yo'l qo'ymaydi nimaga chunki agar demokratiya bo'lsa islom rivojlanib ketib qoladi u diktatorlik bo'lishi kerak xolos bu yerda boshqa narsa emas befoyda u endi haligi inson huquqlariga qarab chopish g'arbga qarab chopish u yordam beringlar bizga ham demokratiyani olib kelinglar deyishlik maqsad bu yerda o'sha o'xshashlikni aytyotgandik ya'ni qay darajada fir'avnlar bilan hozirgi bu podshohlarni o'xshashligi aro degan gapni xuddi o'zini hozir bular aytyapti nima bo'ldi endi mana meni gapimga kiringlar boshqa hech kimni gapiga kirmanglar deb olti yil o'tdi harob bo'ldi hamma narsa shu darajada kazzobki shu podshoh rasululoh haligi aytgan hadislari yodimga keladi malikun kazzab uch toifaga olloh qaramaydi qiyomatda shunday qaramasdan jahannamga tiqadi deb shularni biri kazzob podshoh deganlar shu darajada pastkash kazzobki har bir gapi internetda yozilgan turibdi inqilob bo'layotganda ihvonlarga misrda shii chiqib gapirgan men voollohi deyapti ollohga qasam bu kursidan umuman umidim yo'q meni de yani. degan vollohi deyapti umidim yo'q kursidan sizlar o'ylamanglar kıl inqilob qilib kursini egallash <laughs> uchun qildim men sizlarni terrorchilardan havas qilish uchun qildim volloh deb qasam chiyapti uyalmasdan nomzodlikka qo'ydi mayli deng nomzodlikka qo'ygani yetmagandek endi uyalmasdan to'rt yildan keyin yana saylov vaqti kelganda o'ziga qo'shib nomzodlikka qo'ygan o'zini hamkasblarini ham tashlayapti men o'tirishim kerak bu yerda kamida yigirma yil deyapti internetda yozilgan turibdi ozroq uyat kerakda odamga voloi men o'tirmayman degan odam men kamida yigirma yil o'tirishim kerak deyapti odamlarga ya'ni nima kerak bundan oshiq bu o'sha askarni beshigida ulg'aygan hammasi ana shunaqangi kaszob bo'ladi u odamlar tushunmaydi go'yoki bu ketsada boshqa bitta askar kelsa hammasi yaxshi ketadi deb o'ylaydi olloh aytyapti shuning uchun ham fir'avn qavmini adashtirdi hech to'g'ri yo'lga boshlamadi mana boshqa oyatda aytadi uh fir'avn haqida deydi firavn qavmini yengiltayligini topib yengiltaylik bilan ularni yo'ldan urdi istaxofa degani ana shu ma'noni beradi natijada ular, ular firavnga itoat qildi hozir ham qarang mana odamlar jondan to'ygandan keyin inqilob qilamiz ssiga deb chiqyapti misrda endi hozir kuni kecha bo'layotgan voqealardan bu hamma haligi ko'chada uysiz yurgan och yurgan qalam qasang'ilar <laughs> borku misrdagi ana o'shalarga sisi hammasiga pastkashlikni qarang prezident odamga yana lekin odamlarda ham endi qarang hammasiga ana shularni bir kunlik bir kunlik tasavvur qilyapsizmi oziq ovqat evaziga sisini tarafdori bo'lib namoyish qilishlikni taklif qilyapti ekan hamma ana shu misrdagi haligi qalang'asan ko'chalarda yotib yurgan nashavan ana shunaqangi odamlarga itoat qilyapti rostdan bir kunlik ovqatga ko'ryapsizmi qarang bu qavmga demak haqli degani boshiga ana shunaqangi prezident bir kunlik masalan aytsangiz bo'lardiki bir yillik ta'minotingni qilib beraman namoyishga chiqsang meni himoya qilib desa odam aldanadi shu darajada ham past qavm bo'ladimi deysiz qarang bir kunlik ovqat beraman deyapti shunday xohlagan restoraningga kirasan hammasini qo'liga haligi chipta berib chiqadi xohlagan restoraningga kirib bir kunlik ovqat yeb chiqasan deyapti davlat hisobidan ana shuni evaziga uni himoya qilib namoyishga chiqishlikni taklif qilib chiqyapti ko'chadagi qalang qasanqilarga rostdan itoat qilyaptiham chunki qilganda ko'rdikda buni tarixda biz mana yaqin o'zimizni boshimizda ana endi shu darajada past qavm bo'lgandan keyin olloh oyatda aytyaptiki mana firavn qaragan xalqiga juda yam himmati past ularni ana shu tomondan yo'ldan olgan itoat qildi degan ular chunki fosiq qavmdilar unga o'sha haligi bir kunlik kayfini nashasini bersa pulini yoki ovqatini bersa bo'ldi boshqa narsani o'ylamaydi <laughs> ham albatta ommatdan xalqqa biz u huni qo'ymaymiz yaxshilik bor hali ham lekin juda yam ko'p mana shunaqa odamlar olloh shuning uchun ham zolim emas qachon buni ustimizdan olib tashlaydi bunaqangi zolim podshohlarni agar solihlar zolimlardan ko'paysa demak zolimlar ko'p hali shuning uchun ham zolimni olib kelib qo'yadi insonlarni o'zimizda ham xuddi shu narsa masalan hozir biz o'ylaymizki hukumat dinga qarshi kurashyapti deb o'ylaymiz to'g'rimi to'g'ri hukumat kurashyapti lekin aslida xalq dinga qarshi kurashmaganda hukumat kurasha olmasdi bizda aslida odamlar dinga karşı karşı qarshi kurashyapti hammasi demayapman lekin aksar odam ko'cha kuyda qarasangiz yomon ko'radi odamlar ya'ni to'g'ri mintaqaga qarab farqi bor ba'zi mintaqada dindorlarni yaxshi ko'radiganlar bor o'zimizdada masalan lekin ommadan xalqni hisoblasangiz aksar odam yomon ko'radi soqollikni hijoblikni s bezrayib o'tiradi demak bitta u hukumat kurashgani yo'q qavm bilan birlashib kurashyapti bu narsagaana shu bo'ladi ular oxiri fir'avnga itoat etdi aqlini yengiltak aql egasi ekanligini topdi ularni firan ya'ni ularni keyin zalolatga chaqirdi ular uni davosiga ergashib ketdi keyin uluhiyat davosiga va o'z nafsiga chaqirgan rububiyat davosiga ergashib ketdi ular unga itoat qildi isijobat qildi degan oyatda chunki ular fosiq qavmd ular fisqi ko'p edi ya'ni fasod edi ularni hayoti <laughs> ko'ryapsizmi demak biz agar o'sha hukumatni o'zgartirishni istasak siyosatni o'sha uchun xalqni ham albatta bu narsada roli bor shuning uchun ham aytyapmizu mana ihvonlar ham bechoralar hech narsa qilolmay qoldi hukumatga yani, o'tirgan paytda xalq o'sha o'zi buzilganligidan fosiq qavmligidan qavmligidanyana alloh taolo aytadi musoni oyatlarimiz va ochiq hujjatlar bilan jo'natdik fir'avn va uning qavmiga ular ya'ni qavmi fir'avnni amriga ergashdilar firavnni amri esa to'g'ri emas edi alloh taolo aytyaptiki mana ya'ni manhajiga ergashdi firavn yo'liga sulukiga ergashishdi u esa to'g'ri yo'lda emas edi deyapti ya'ni zalolat -e va kufr yo'lida edi keyin oyat davomida aytadi qanday mana qavmini ergashtirgan bo'lsa dunyoda va odamlar qanday unga ergashgan bo'lsa dunyoda qiyomat kunida ham xuddi shunday qavmni oldiga tushib olib keladi deyapti qiyomat kunida ham u podshoh bo'ladi lekin qavmini jahannamga olib ketadigan podshoh olloh aytyaptiki qavmini oldiga tushib olib keladi qiyomatda ham ularni jahannamga tiqadiavr ya'ni oyoqlari o'ziga bo'ysunmaydi unda lekin ketdik deydi hamma firavni orqasidan tushib olgan odamlarni ham oyogi o'ziga bo'ysunmaydi dunyoda qanday feravnni orqasiga tushib yurgan bo'lsa qiyomatda ham xuddi shunday firavnni orqasiga tushib oladi ketdik deb olib ketadi qayerga ketyapmiz desa jahannamga deydi <biksel> naqadar yomon kirilgan kirish bu ya'ni jahannamga kirish qanday ham yomon kirish bu deyapti ya'ni qanday ularga zalolatda mana dunyoda bosh bo'lgan bo'lsa jahannamda ham bosh bo'ladi xuddi shunaqa deap fir'avn qavmi kufrida qat'iy turdi olloh taolo aytadi bitta firavn emas hammasi qavmi bilan birga aytishgan muso alayhissalomga qarab aytishyapti butun xalq misr xalq sen nimaniki olib kelsang ham bizga bizni sehrlash uchun mo'jiza deb keltirsang ham baribir biz senga iymon keltirmaymiz asoying ajdarhoga aylanadimi qo'lingdan oydek bo'lib nur taraladimi nimani olib kelsang olib kelaver deyapti bu sarkash qavmni endi qarang haqiqatdan ham olloh hidoyat qilmaydida ana yani shu uchun ham endi tushunasiz fir'avn cho'kib uning askarlari ham cho'kib o'lgandan keyin nima uchun muso alayhissalom e misrga qaytmagan hech hukumat yo'q misrda borib egallab olsalar bo'lardiku misrda a chunki xalqni ahvolini qarang nima qiladi bu yerda borib olib u qolgan iymon keltirganlarni ham buzsa buzadiki bular iymon keltirmaydi chunki o'zi aytib o'tiribdi nima qilsang ham iymon keltirmaymiz osmonni yorsang ham yerni yorsang ham hech narsa qilsang ham iymon keltirmaymiz deyati shuning uchun ham muso alayhissalom misrga qaytmaganlar bu odamlardan foyda yo'q fir'avn o'lgan bo'lsa ham demak foyda yo'q mana buni olloh xabar qilyapti fir'avn qomini qay darajada haddan oshganligini bu yerda tushuntiryapti qanday qaysarlikka ular borib yetgan mana shunda endi bu iymon keltirgani keltirmagani yetmagandek qavm firavnni muso alayhissalomga qarab g'ij gijlagan oyatni qarangi firav deyapti firavn qavmidan bir kattalar aytdi ya'ni xalqni ichidagi kattalarfiravnni gijgijlayapti qarang ey fir'avn deyapti xalq fir'avnga qarab sen muso va uni qavmini ya'ni bani isroilni qo'yib berasanmi yer yuzida buzg'unchilik qilishlariga va seni va seni olihaligingni tark qilishlariga qo'yib berasanmi deb i qo'yib qo'yma bularni o'z holiga aks holda ular yer yuzida hozir buzg'unchilik qiladi va seni ham seni olihaligingni ham tark qilib qo'yadi deb firavnnixuddi hozirgi kunda mana ko'rasiz ijtimoiy tarmoqlarda yoki bunday xalqni ichida yursangiz o'zimizni odamlarni ichida ham bir musulmonni olib chiqib terrorist deb qamalayotgan paytda odamlar yozayotgan kommentlarni o'qisangiz yoki haligi ko'cha ko'yda odamlar gapirayotgan gaplarini eshitsangiz ular haqida to'g'ri qilish kerak o'ldirish kerak bularni qamoqda chirtish kerak bularni deb yotadi odamlar hukumatni ana shu zulmga gijgijlaydi bularga qo'yib bersang kelib hammani vahobiy qiladi bular ozoq erkinlik bersa bular o'zidan ketib qoldi ular hali u vatanga qarshi isyon ham qiliboai turishda deb hukumatni o'sha de, mazmunga qarshi ki kiishlab yotadi mana shunaqangi odamlar ko'pchilikni tashkil qilar ekan o'zgarmaydi hech narsa shuni bilib oling mana shunaqangi odamlar ko'pchilikni tashkil qilar ekan hech narsa o'zgarmaydi shuning uchun ham bu yerda bir chegalliklar bor masalan biz bir aytyapmizki hukumatni o'zgartirguncha xalq o'zgarmaydi deyapmiz to'g'rimi biz aytyapmizki xalq o'zgarmaguncha hukumat o'zgarmaydi deyapmiz kimdir buni charkashligi mumkinda ikki gapni ham o'zini o'rni bor xalqni o'zgartirmaguncha deganda biz shuni nazarda tutyapmizki masalan hozir bizni oldimizda mana shunaqangi darajada haligi ahmoq odamlarga tushuntirish imkoni borku to'g'rimi o'sha hukumat turgan holida biz hozir shuni aytyapmiz mana shuni tushuntirish kerak odamlarga to'g'ri u bu hukumat turar ekan odamlar masalan allomai zamon avliyo bo'lib ketmaydi bu hukumat turar ekan odamlar unaqangi qoniqarlik musulmon bo'lib ketmaydi lekin mana shunaqangi darajada shafqatsiz darajaga borg'izmaslikni iloji bor da'vat bilan ya'ni, yani qamash kerak ularni chirtish kerak qamoqda deydigan darajaga odamlarni da olib bormaslik kerak ammo endi keyinchalik u katta bir natija beradigan iymonga ki kirishligi uchun esa to'g'ri bu narsaga hukumat yo'l qo'ymaydi keyingi u hukumatni to'sqinligi bo'ladi unga firavn qavmi ham xuddi shunday qilyapti mana qarang u qo'yma insonni o'z holiga u yer yuzida buzg'unchilik qiladi deyapti ayni terror tamg'asimi bu terror nima degani terrorist ana shu buzg'unchi yer yuzida hammani qo'rqitib fafot qilib yuruvchi odam degani terrorist degani qadimdan demak o'zicha dunyoda shu tinch yashasam bo'ldi deganlar ana shu islohotchilarni terrorist deb nomlagan chunki odamlar shunaqa fikrlaydiki isloh kelgandan ki keyin iloji yo'q to'qnashuv sodir bo'ladiku ana shu to'qnashuvni fasod deb o'ylaydi holbuki bu to'qnashuv islohni boshlanishi masalan unni qarang bir qop un turibdi oldimizda shu suv solib qorishtirmasak xamir bo'lmaydi to'g'rimi non paydo bo'lmaydi ana shu unni suv solib qorishtirish uchun qancha eziladi haligi un urasiz tepasiz mushlaysiz qismlaysiz u qorishtirasiz barmoqlaringizni orasiga orasiga tiqib xamirni ana shu qorishish ana shu ezilishsiz u non chiqmaydi to'g'rimi biz yeydigan non chiqmaydi qaysi ahmoq aytadi qo'yinglar shu unni azob berib nima qilasizlar tinchgina shunday shunday tandirga tiqib yuboveraylik non bo'lib chiqadi deb kim aytadi shuni qaysi ahmoq aytadi bu qonunmi to'g'rimi ezilmasdan turib ana shunaqangi qorishish bir to'polon qilish tog'orani ichida xamirni ana shusiz non paydo bo'lmaydi isloh ham xuddi shunday odamlar buzuq hukumatdan buzuq siyosatdan bezor endi isloh uchun iloji yo'q bir to'polon qorishish bo'lishi kerakda odamlar istaydiki yo'q shu hech qorishish to'polon bo'lmasada isloh bo'lib ketsa a bu haligi bir tog'ora haligi unni tandirga tiqib qo'yishdan boshqa narsa emas bu qorishtirmasdan u bizga isloh kerak ekan iloji yo'q bir to'polon bo'ladi boshida hozir shuning uchun ham qadimdan shunaqa bo'lgan deyapti islohotchilar kelganda iloji yo'q iloji yo'q haq bilan botil o'rtasida to'polon bo'ladi vayronalik buzg'unlik mana suriyadagidek urush hamma yoq buzilgan lekin bu xamir qorilishidan darak bu ertaga non pishishligi uchun odamlar esa istamaydi u xamir qorilishini ana uni xamir qorilishligini fasod deb o'ylaydi fer'avvn qavmi ham shunday deyapti bu yer yuzida fasod qiladi hozir bularva seni ham seni olihangni ham tashlab ketadi ular ya'ni senga sig'inmay qo'yadi ular deyapti bani isroil seni olihangga degani ikki xil tafsiri bor seni ilohligingni ular taomga qo'yadi degan tafsiri bor birinchisi seni ham podshoh tarzida va ilohligingni ham taomga qo'yishadi o'zini ilohman deb deyaptiku firavn chunki ikkinchi tafsiri fir'avn o'zini ilohman deyishiga qo'shimcha o'zi sig'inaydigan olihalari ham bo'lgan hozir odamlar aytyaptiki fir'avnga qarab seni ham va sen sig'inayotgan olihalaringni ham tashlab qo'yadi ular fir'avnni dini bo'lgan unga dalil hozir boshqa oyatlarda keladi fir'avn odamlarga qarab aytadikideydi ey qavmim qo'yinglar shu men musoni o'ldirib yuboray men qo'rqyapmanki bu dinlaringni buzishdan dinga o'zi kurashayotgan tog'ut qarang mana dinni himoya qilishlik qayg'usiga kelib qoldi ya'ni shuni g'am qilib qoldi yoki yeryuzda buzg'unchilik qilishligidan deyapti o'zi katta buzg'unchi demak podshoh dinga qayg'urishi u dindorlik bo'lavermaydi o'zini manfaatiga qayg'uryapti hozir ham xuddi shundayda masalan dinga qayg'uryapti deb o'ylaydi ko'pchilik odamlar podshohlarni masjid qursa madrasa qursa universitet ochsa islom yoki mana haligi terroristlarga qarshi mullalarni o'qitsa qo'shnini ochidagi terroristlarga qarshi dinga qayg'uryapti deb o'ylaydida odamlar hoiki o'zini kursusiga shu din orqali bosib turyapti shuni hola fir'avn aytdiki an xalq g'ijg'ijlagandan keyin qarang mana hali biz ularni bolalarini nuqotdil degani maydalab maydalab qiynab qiynab o'ldiramiz deyapti avval shunchaki o'ldirardi muso alayhissalom tug'ilishlaridan avval endi muso alayhissalom tug'ilib kelib da'vat qilib sehrgarlar u kishiga iymon keltirib muso alayhissalomni haqligi zohir bo'lib qolgandan keyin undan ham alami kelib nuqotdil deyapti qotdilar yo'qotdilu degani qiymalab qiymalab o'ldirish degani tasavvur qilyapsizmi bani isroilni boshiga qanday kun kelyapti mana ana shu uchun ham bani isroil hali u fir'avn qavmini qo'ying muso alayhissalomga iymon keltirgan bani isroil o'zi dodlab yuborgan ha sen kelsang biz bu balodan qutulamiz deb o'tirgundik undan battar baloga tutildikku deyishgan <laughs> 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 sen kelishingdan avval o'zi shu kunlarni boshimizdan o'tkazgandik hammamiz bolamiz o'ldirilgan a sen kelgandan keyin bo'lsa endi qiymalanyapti bolalarimiz nafaqat o'ldirilyapti yordam ber bizga deb muso aysslomga yopishishgan ular ham mana shu narsani tushunmaganki bani isroil shunda hozir xamir <laughs> qorilyapti xamir qorilishda eziladi iloji yo'q o'shasiz pishmaydi biz yeydigan non mana mana isroil ham firavnn qavmi ham shuni tushunmasdan fasod deb o'ylardiv ayollarini esa tirik qoldiramiz zo'rlab cho'ri qilish uchun va biz ularni ustida zo'ravonlik qilamiz deb hammasini ezib azob berib odamlarni ya'ni toki muso alayhissalom o'ziga askar to'ldirmas firavn mana shundan qo'rqqanda ho'p ya'ni aytyaptiki mana firavn qavmidan kattalari qavmni kattalari boshliqlari fir'avnga aytishyapti muso va qavmini shunday omonlikda qo'yib qo'yasanmi qamash kerak bularni deyapti gijgijlayapti ularni oqibati yomon bo'ladi qo'yib qo'ysang seni ham qavmingni buzadi ular senga qarshi deyapti ya'ni misrliklarni ham buzadi bular aynitadi deyapti ularni ham o'zini diniga tiqishadi va o'zlarini saltanati ostiga tiqishadi riyosati ostiga tiqishadida keyinchalik seni tashlab ketadi hamma seni olihaligingni ham tashlab ketadi xalqingni oldida sen ojiz bo'lib qolasan olihalaring ham ojizdek bo'lib qoladi bir narsa qil bularni deb fiavko'rdingki mana sehrgarlar ham iymon keltirib oldi bularga qo'yib qo'ysang hamma hozir iymon keltirib ketadi bularga deyapti hozir mana shu narsaga chidaolmayaptida bizni hukumatda bo'layotgan ishkarlar ham shu o'zlari chiqarib qo'ygan saroy mullalari zaif ya'ni qo'ldan hech n kelmaydi odamlarni diniy qoniqtira olmaydi chunki aytdikku diniy qoniqish odamlarda inkubatordan chiqqan unaqangi mulla bilan hosil bo'lmaydi yani, din uni din qoniqtiradi din inkubatorda yetishmaydi haqyani ana yani shu uchun ular bunday birpas dinga qo'yib bersa qarasa odamlar iymonga kirib ketib qolyapti yani ana shunda bitta ikkita mana u firavn qavmidagi poshiqlar o'sha yerdagi zolimlar yuragi yorilib qo'yib bersang hozir ular seni saltatingni ham olib qo'yadi firavnni gijgijlagandek hozir ham xuddi shunday bo'lyapti bizda ham atrofdagi xavfsizlik xizmatidagilar o'zi dinga ichida nafrati bor kommunistlar qo'yib bersang bular hozir hamma soqol qo'yib hijob kiyib mulla bo'lib ketyapti bular deb hukumatni g'ijg'ijlayapti odamlarni dinda taziq qolishlikka ana shu hozirgi bo'layotgan voqealarni xulosa gapi tazyiqni sababi yani chunki odamlar dinga kirib ketyapti qo'yib <gibirzen> bersang hammasi hozir ana shu uh, tashqaridagi da'vatchilarga ergashib bular soqol qo'yib hijob kiyib mulla bo'lib qoladi deydi endi yechim nima ekan endi oqibatdni qarang firavn mana shunday qildi ham xuddi shunday qilyapti oqibat nima bo'lgan ekan baribir qo'rqqan narsasi fir'avnni hosil bo'ldimi baribir bani isroil qochib ketdi baribir iymon keltirdi muso alayhissalom davat qildilar halok bo'ldi fir'avn baribir bu ibrat olish kerakda bu narsanan yani. hozir ham xuddi shu takrorlanaveradi hech kimni bu qonun aylanib o'tmaydideyapti hammasini bolalarini maydalab o'ldiramiz deyapti va ayollarini ham hammasini cho'ri qilib qoldiramiz deyapti va ustilaridan zo'ravonlik qilamiz bosim o'tkazamiz deyapti yani. toki qirilib ketsin hammasi yo'q bo'lib ketsin deyapi degani ularni <laughs> ustida biz g'olibmiz kuchlimiz qo'rqmanglar <laughs> deyapti firavn ular <laughs> yer yuzida buzg'unchilik qilishiga yo'l bermaymiz va bizni ibodat doiramizdan chiqishligiga ham yo'l bermaymiz ana shuning uchun chegaralarni ham qattiq oib tashlaydi chiqishga ham qo'ymaydi kirishga ham qo'ymaydi hech kim oxirigi keyin mana fir'avn muso alayhissalomni ham o'ldirishni istagan demak mavzuni inshaalloh kelasi dasta shu joydan davom ettiramiz a shu yerda to'xtaymiz